O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovning Kobulga tashrifi Tolibon hukumatga qaytganidan beri ilk eng yuqori martabali rasmiy tashrif sifatida baholanmoqda. Associated Pressning yozishicha, Tolibon hukumatga qaytgandan buyon Afg'onistonga bu kabi oliy martabali tashrif ilk marta kuzatilgan. O'zbekiston bosh vazirini Kobul aeroportida millati o'zbek bo'lgan Afg'oniston bosh vazirining o'rinbosari Abdul Salom Hanafi boshchiligidagi yuqori martabali mulozimlar kutib olgan. Aripov Kobulda Afg'oniston muvaqqat bosh vaziri Abdul G'ani Birodar va u boshchiligidagi rasmiylar bilan muzokaralar olib bordi. 2 kunlik tashrif davomida turli sohalarda 35 ta anglashuv memorandumi imzolangan. Afg'oniston hukumatining ma'lum qilishicha, jami 2,5 milliard dollarlik sarmoya va savdo kelishuvlari imzolangan. O'zbekiston hukumati xabarida o'zaro savdo aylanmasini 2024-yilda 1 milliard dollarga, yaqin kelajakda esa 3 milliard dollarga yetkazish bo'yicha barcha imkoniyatlar mavjudligi ta'kidlandi. Birinchi oktyabrdan boshlab ikki mamlakat o'rtasida imtiyozli savdo kelishuv bitimi ishga tushadi. Ushbu hujjat doirasida kelishilgan qator mahsulotlarga, shu jumladan Afg'onistonda qishloq xo'jalik mahsulotlari, gilamlarga, qurilishda ishlatiladigan marmar, traditsion kabi mahsulotlarga import bojlari bekor qilinadi va bu eksportyorlar uchun qulaylik yaratiladi. 1 avgustdan boshlab Ayrutom Hayroton chegara posti 24 soatlik ish rejimiga o'tkazilgan. Endi xalqaro Termiz savdo markaziga tashrif buyuruvchilar uchun 15 kunlik vizasiz rejim joriy qilinadi va barcha soliqlardan ozod etiladi. O'zbekiston hukumati hay'ati Kobul shahrida tashkil etilgan O'zbekiston-Afg'oniston biznes forumi hamda Made in Uzbekistan ko'rgazmasining rasmiy ochilish marosimida ham ishtirok etdi. Afg'onistonga Tolibon hukumati kelgunga qadar ikki davlat o'rtasidagi yillik savdo aylanmasi 800 million dollar bo'lgan. Tolibon hukumati mamlakatda xotin-qizlar huquqi, ta'lim bilan bog'liq masalalar tufayli xalqaro hamjamiyat tanqidiga nishon bo'lib kelmoqda. Mamlakatga kelib turgan xalqaro yordam to'xtatilgan. Afg'onistonning pullari AQSh tomonidan muzlatilgan. Tolibon ushbu tanqidlarni mamlakat ichki ishlariga aralashuv deb baholaydi. Biroq o'zi ham boy bo'lmagan O'zbekiston qo'shni Afg'onistonga yirik sarmoya kiritish borasida qo'li ojizlik qilayotgani aytiladi. O'zbekiston-Afg'oniston chegarasi aro yotqizilgan 75 kilometrlik temir yo'lning butun mamlakat bo'ylab uzayib, Pokiston orqali dengizga chiqishidan manfaatdor. Ushbu loyihadagi temir yo'lning uzunligi 5,5 ming chaqirimdan ortadi. Ammo ushbu yo'lni qurish uchun kerak bo'ladigan 7 milliard dollarlik mablag'ni topish oson bo'lmayapti.